Bilmadim UFC'de sobiq chempionlarda vaqt kelyaptimi? Lekin sobiq chempion UFC'de oldin qatnashgan, janglar o'tkazgan Frank Mir Big UFC'ga o'tib ketdi. Ya'ni bu promotionni balkim quloq-quloq eshitgandirsizlar. Ko'chadagi janglarga o'xshab, prosta ringda, kletkada jang o'tkazishadi. Artyom Lobov qatnashgan va u yerda ba'zi yaxshi natijalarga erishgan. Aynan Frank Mir mana shunga o'tib ketdi va to'g'risini aytaman, bu juda ham noto'g'ri ish qildi. Meni fikrim bo'yicha chunki uni yoshi juda ham katta edi. Mana oddiy Bellator'da ham bir necha marta yutkazib qo'ydi, hozir Big UFC'da umuman kallasi ketadi. Nima bo'lsa ham Frank Mirga omad tilab qolamiz va natijalarga erishsin, mayli, yomon tilak tilamaymiz. Yo toba. Avalon.ltd'da mana bir necha haftadan beri 10 ming rubl pulimizni 13 yarim ming qildik. Kelli 13 yarim mingni bir haftaga tikamiz. 13 yarim mingni bir haftaga tikdik. Xudo xohlasa bir haftadan keyin bu pulimiz yanada ko'payadi. Siz ham shunaqa xohlasangiz, opisaniyada silka bor, pulingizni ko'paytiring. Do'stlar, bugun, ya'ni kechasi 20-chiga o'tar kechasi janglar bo'ladi. Hammalarda xabaringlar bor. Hamza Chimayev, Tyron Woodley, Colby Covington, hamma siz tanidigan jangchilar deyarli jang o'tkazadi. O'tkazib yuboringiz. Barcha silkalar jonli efirga albatta UFC.com Telegram kanalda bo'ladi. Shuningdek, sizlar so'rabsizlar, Ayfxon kimga balet qilaylik? Kim bu yerda kuchli, kim g'alaba qozonishi mumkin deb. Colby Covington va Tyron Woodleyning jangida to'g'risi Colbyda imkoniyat ko'proq. Lekin Tyron Woodleyda ham imkon bor. Shuning uchun bu yerda 50-50 desek ham bo'laveradi. Hamza Chimayev va Nurshirtni jangiga keladigan bo'lsak, Hamza Chimayev g'alaba qozonishiga ko'proq ishonamiz, chunki u hozir bu jangda favorit. Donald Cerrone, ya'ni Cowboy va Nico Price'ga keladigan bo'lsak, to'g'risi, Cowboy qarigan bu jangida g'alaba qozonmasa bo'lmaydi, lekin yoshlarda imkoniyat ko'p bo'ladi, shuning uchun Nico Price. Lekin Cowboy yutishini xohlardim. Shunaqa bu jangga primerda shunaqa taxmin tikmoqchi bo'lsangiz, shu o'zingiz xulosa chiqarib tiking yoki bizning kanalga o'tsangiz, Telegram kanalga. Hammasi bor, ekspressda sotilyapti. Shuningdek, ertaga bo'lib o'tadigan janglarga albatta tarozi marosimi bo'lib o'tdi. Hammasi tarozi qilgan, hamma jang kuchda, marhamat ko'ramiz. Chimaev. 185,5 у Хамзата Чимаева. 186 у Джеральда Миршарта. 170,5 фунтов у Дональда Сероне. Now we get to the co-main event, the UFC's welterweight division, the future Hall of Famer, Donald Cowboy Cerrone versus Nico the Hybrid Price. Oh shit, I was wondering where you were. Oh, I'm coming, baby, I'm right here. You too, this time we're gonna have to race. Sure, let's do this. Check the dance. Just wait. Oh, thank you. And finally, our welterweight main event between two of the division's top five, the former interim champion, Colby Covington, versus the former undisputed UFC welterweight champion, Tyron Woodley.
Chorada omad silkas kommentariyada bo'ladi-ki, bomadini sinab ko'ramiz, promokodai xonvon. Ho, uzun. Biz ko'p kutgan Dustin Poirier Fergusonni jangi yoki Ferguson boshqasi bilan jang o'tkazmoqchi edi, hammasi atmen bo'ldi, bekor bo'ldi. Bu haqida Dana White e'lon qilgan. Aytib o'tganki, biz ikkalasiga ham jang taklif qildik, ikkalasi ham atkas qildi, bekor qildi bizni taklifimizni va biz nima qilamiz boshqa? Biz faqat olg'a yurishimiz kerak, shuning uchun qop ketmasdan shartda bu jangni umuman bekor qilib tashladik. Keyingi janglarda urushaveradi ular deb javob qilgan. Ajoyib javob, lekin ularni jangi bo'lganda ham turnir yanada qiziqarli bo'lardi. Это просто тупизна. Да, do'stlar, UFC bizni tindirmaydi. Hali to'g'risi 20-sentyabrda mana shu janglar bo'ladi. Zo'r-zo'r 27-chida esa Israel Adesanya, Costa, Reyes, Blachowicz, xullas 27-chida UFC 253 nomernoy turnir bo'lib o'tadi. Ikkita mag'lub bo'lmagan jangchilar Israel Adesanya 19-0, Costa 13-0. Xullas tomosha qilamiz, bu jangni kutamiz. Ayfon One kanalidan uzoqlashmang, chunki jangdan keyin ham sizlar bilan gaplashamiz hali o'tirib olib. Shuning uchun obuna bo'lamiz. Keyingi xabarlarda ko'rishguncha hammalarga chao.